Shohasan Mirzamatovning raqibi o'zgardi. Conor McGregor oktagonga qachon qaytadi? Zubayra Tugunovning navbatdagi jangi sanasi ma'lum. Assalomu alaykum. Siz kutgan xabarlar bilan Janglar olami kanali eng yuqori kayfiyat bilan davom etamiz. Shohasan Mirzamatovning raqibi o'zgardi. U sobiq Bellator vakiliga qarshi jang qiladi. Andijon shahri Murodov professional ligasi turniriga mezbonlik qiladi. Xabaringiz bor, 5-dekabr kuni Andijon shahrida Murodov professional ligasining 2-turniri bo'lib o'tadi. Uning markaziy jangida hamyurtimiz Shohasan Mirzamatov argentinalik Roberto Patuchga qarshi oktagonga ko'tarilishi lozim edi. Biroq argentinalik jangchi jarohat olish sababli yurtimizga tashrif buyurishi amalga oshmadi. Endi Mirzamatov braziliyalik Tiago Olveira'ga qarshi jang qiladigan bo'ldi. Braziliya vakili o'z vaqtida Bellator promotionida ham bitta jang o'tkazgan. U faoliyati davomida 16 ta g'alaba va 7 ta mag'lubiyat qayd etgan. Murodov professional ligasining eng so'nggi yangiliklarini Janglar olami kanali orqali tezkor kuzatib boring. Uydan chiqmasdan pul ishlash mumkin. Mosbet hammasini yangidan boshlang. Yangi bonuslar, yangi promokod, janglar, omad kuchlarga kulib boqadi. Kompaniyaga o'tish yo'llagi kommentariyada. Conor McGregor oktagonga qaytish muddatini aytdi. Ikki vazinda sobiq UFC chempioni Conor McGregor oyog'idan olgan jarohatidan davolanishda davom etmoqda. Irlandiyalik jangchi Dustin Poirier'ga qarshi kechgan bahsda jarohat olgan edi. Conor qachon to'liqonli mashg'ulotlarga qaytishi va qachon jang o'tkaza olishi mumkin degan savollarga javob berdi. Aprel oyida bemalol to'liqonli sparring mashg'ulotlarini o'tkazishi mumkin. Mashg'ulotga qayta olsam, keyin jangga juda oz qolgan bo'ladi. O'zim ham sabrsizlik bilan shu kunlarni kutyapman, dedi Conor. Zubayra Tuxugovning navbatdagi jang sanasi ma'lum. Rossiyalik yarim yengil vazn toifasida taniqli UFC jangchisi Zubayra Tuxugov hamyurti Islam Makhachev bilan bir oqshomda oktagonga ko'tariladi. Zubayra 26 fevral kuni UFC turnirida o'zining navbatdagi jangini o'tkazadi. Oqshomning markaziy jangi yengil vazn toifasida reytingda 3-chi va 4-chi pog'onadan joy olgan Beniel Derish hamda Islam Makhachev o'rtasida bo'lib o'tadi. Eslatib o'tamiz, 30 yoshli Zubayra Tuxugov o'tgan oy Abu Dabi shahrida o'tgan UFC 267 turnirda Ricardo Ramosni ochkolar hisobiga ko'ra mag'lub etgandi. Biz doimgidek eng yaxshilarni sizga ilamiz. Joningiz sog' bo'lsin.